Assalomu alaykum, hamma yo'lovchilarimiz bu kanaldan tayyorlagan W2 Store avtomobilimizga tayyor bo'ldi. Bu mashinamizga bilet ustunovka qilganmiz. Yomg'irli havoda как раз hozir bitta yorishini ko'rasizlar. Idealni bilishni ishlatib beramiz. Video davomida chiski bo'lgan holatlarni ham ko'rsatamiz. Ya'ni o'zi kelgan holatda ancha aqlli toza bo'lgan. Hozir bilishni darli to'xtam. Bu bilishning holatida hozir mana darli holati. O'xshab turamiz. Darli o'ziniki. Avtoga qo'yganimizda bilishning holati va darli holati. Ya'ni Mercedes'da bilishni yo'qo holatida darlini yoqadi. Bilishni o'chib turganda bilishni darlisini yoqib bermaydi. Bu chunki ekonom rejim sizlarga nazarga tushmaydi. Kimga biletlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilasizlar. Faranning bitta yaqinda obzor ko'rsatamiz. Любой paytda yomg'irli kunlarda agarda farani ochib yopsangiz, yubka kondensat любой время bo'ladi bu. Nimagaki kondensat tashqi havo bilan ichkaridagi havoni bir xil urg'unga chiqib olishi uchun bo'ladi. Obligatoriy bu narsa bo'lib ketadi. Xo'p, bu tarafda hali bo'lmagan, endi bo'ladi. Faran chiskasiga xizmat beramiz. Boshidagi holatni, eng hozirgi holati. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol telefon qilasizlar, e'tiboringiz uchun rahmat.